Assalomu alaykum hurmatli muxlislar, qadrli bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Demak, bugungi videorolikimiz ko'pchilikka manzur keladigan umiddamiz va foydasi tegadigan umiddamiz. Chunki yosh blogerlar, ya'ni blogerlik faoliyatiga endigina kirib kelayotgan yoki kirib kelmoqchi bo'lgan blogerlar aksariyati qanday uskunadan, nimadan foydalanishni bilmaydi va bugun aynan men bugun faoliyatim davomida va bugunga qadar ishlatib kelayotgan demak, uskunalarimni abzor qilib o'taman. Men o'ylaymanki, sizlarga foydasi tegadigan umiddaman. Va alohida shu narsani ta'kidlab o'tamanki, umuman video blogerlik sohasida qimmat bir aytaylik, kamera yoki mikrofon, yana boshqa nimalardir kerak emas. Bu oddiy bitta yaxshiroq telefonda ham yaxshi vloglar va bloglar chiqarish mumkin. Muhimi inson o'ziga bo'lgan ishonch va g'ayrat. Xo'p, biz boshladik. Kompyuter haqida keyinroq, balki keyingi videolarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Sababi kompyuter ham bu alohida ichki dunyo, busiz video qila olmaysiz, ya'ni montaj qila olmaysiz. Bu kuchsiz bo'lsa ham anchagina ishingiz orqaga ketadi. Demak, mikrofondan boshlaymiz. Bu mikrofon, siz ichki mikrofon, ya'ni ovoz yozadigan ba'zan shu ofisingizda bo'lgan paytingizda bevosita kompyuterga ulab va jonli efirlarga boshqa va hokazo narsalarga juda ham foydasi tegadigan mikrofon. Muhimi ovozni tiniq yozadi, muhimi narxi u darajada qimmat emas. 60-70 dollar atrofida, aniq summasi yodimga yo'q. 2020-yil Koreyadan kelgan mikrofon. Demak, keyingi abzorimiz bu ham mikrofon, bo'lak komplekt. Bu umuman gofkasiz, bu jurnalistik mikrofon, ya'ni agar ishingiz professional bo'lishini istasangiz, men bu petlichkani olishingiz kerak. Bu komplekt, petlichkaning o'zi ham 100 metrcha masofadan tiniq tovushni uzatib bera oladi. Demak, buning narxiga keladigan bo'lsak, 250 dollar olganman, 1-2 yil oldin Rossiyadan. Va Baya firma. Shu narsaga ko'proq urg'u bergan bo'lardim. Baya bu brend, ya'ni mikrofonlarning brendi, xuddi go'yoki mana Adidas yoki Nike kabi brend hisoblanadi. Aynan mikrofon xarid qilganda mana shu firmada xarid qilishingizni men maslahat bergan bo'lardim. Juda ham zo'r mikrofon. Xo'p, keyingi abzorimiz. Demak, bu ham Baya firma, bu yam zo'r mikrofon 105 dollar olingan, demak 2020-yil Koreyada. Zo'r mikrofon joyida zaps qiladi, qariyb 100 metr ziyodroq masofani, demak tiniq, demak tovushda zaps qilib oladi va bu ko'proq o'sha majlislarda, zallarda, shovqin joylarini da ko'proq ishlatiladi, sababi ovozni tiniq qiladi va kamerani o'zida zaps qilsa, demak, ovoz juda ham shovqin kelishi mumkin. Demak, keyingi abzorimiz bu ko'pchilik blogerlar uchun qanaqa kameradan foydalangan ma'qul degan savolni keltirib chiqaradi. Shaxsan men Canon 80D'dan foydalanaman, chunki bu apparat juda ham zo'r apparat. Ayniqsa Canonlar ichida ham o'zini o'rni bor, mavqei bor. Sababi ko'pchilik mana Mark 3, Mark 4larni maqtaydi, lekin shaxsan men ko'pchilik o'sha Mark ishlatayotgan blogerlardan eshitganman, bu issiq ob-havoda chidami juda ham kam bo'ladi u kamerani, hatto yonib ketganlarni ham aksariyatini demak eshitganmiz, guvoh bo'lganmiz. Ammo Canon 80D bu juda ham yaxshi apparat va agar kamera xarid qilmoqchi bo'lsangiz aynan Canon 80D bo'lish shart emas. 60D yoki undan ham pastroq, arzonroq brendlarni ham xarid qilishingiz mumkin, lekin umuman Canonni har qanaqasi ham tasvirni juda ham zo'r ushlaydi va kachisi zo'r. Xullas, bugungi videorolikimiz shundan iborat. Bu karomka ko'pchilik sonka deb o'ylashadi. Lekin ovozi juda ham baland. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. O'ylaymizki, videoroligimiz qalbingizga zarra teliqlik ulashdi va biz bundan baxtiyormiz. Kuningiz sermazmun bo'lsin. Xayr.